saudiya arabistoniga davlat tashrifining birinchi manzili muqaddas madina shahriga keldi shahzoda muhammad bin abdulaziz nomidagi xalqaro aeroportda davlatimiz rahbarini madina mintaqasi rahbarlari kutib oldi qisqa suhbatdan so'ng shavkat mirziyoyev musulmonlarning muqaddas ziyoratgohlaridan biri masjidun nabaviyga yo'l oldi prezident ushbu muqaddas qadamjonni ziyorat qildi ma'lumki madina islom tarixi eng muhim shaharlardan biri payg'ambarimiz muhammad alayhissalom olti yuz yigirma ikkinchi yilda bu yerga ko'chib kelganlar qur'oni karimning eng katta suralari shu yerda nozil bo'lgan masjidun nabaviy payg'ambarimizning uyi atrofida qurilgan ulkan masjiddir bu yerda rasulullohning hamda buyuk sahobalar abu bakr siddiq va umar ibn hattobning qabrlari bor yuksak hurmat yuzasidan bu joy hujrai saodat deb ataladi shavkat mirziyoyev ushbu masjidga kelib ikki rakat namoz o'qidi hujrayi saodatga tavoze bilan kirib muhammad alayhissalomga salovat va salomlar aytdi xalqimizga tinchlik va farovonlik tilab duo qilindi davlatimiz rahbari payg'ambarimiz alayhissalomning siyratlari va islom sivilizatsiyasi muzeyi bilan ham tanishdi shundan so'ng jidda shahriga jo'nab ketildi tashrif davom etmoqda tafsilotlar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtiramiz